Assalomu alaykum. Bu videoni olishga majbur bo'ldik. Tegishli joylarga boradi degan umiddamiz. Oldinda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Xullas 10 tadan oshiq mashina yamaga tushib yerlarni o'yib ketgan mana. Sizlarga ko'rsataman. To'lni shunaqa yangi yo'lda shahardan kelishda Ezos kafedan o'tgandan keyin yangi yo'l mostga yetmasdan hamma yo'l shunaqa ahvol. Shuncha odam ko'chada qoldi, birov vaqtini olib, misol uchun kim nimaga erishmoqchi? Hamma misol uchun kimdadir zapaska balon bor, kimdadir yo'q. Misol uchun ma'lumotlarda yo'q ekan. Ko'chada qolishga majbur. Endi kimnidir kutadi endi bu yoqda. Mashina iloji boricha shu tegishli joylarga tarqatib yuboringlar, iltimos sizlardan.